Kichkina yorug'lik To'xta. chaqnashi, mitti yulduz hayronman. To'xta dedim. Bu QED klubimi? Agarda ingliz alfabetini o'rgansang, savolingning javobini o'qib bilib olasan. Shoshma, mening xonadoshimmisan? QAD Club, Clark universitetidagi yagona detektiv klub. Ishimiz yashirin haqiqatlarni tergov qilishdir. Javoblarni mantiqan va jamoaviy topamiz. Begunohlarni yolg'on ayblovlardan himoya qilamiz. Klubni yilnomachisi bo'lishimni istaysanmi? Shunga o'xshash. Bu yerda qotillik bo'lganiga ishona olmayman. Faqat ehtiyot bo'l. Atrofing endi xavfsiz emas. Kimdir buni atay qilyaptimi? O'yin qilishyaptimi? Aslida nima bo'lyapti? Sen Lokining eng yaqin odami bo'lasan. Bu qo'shimcha muammo bo'lishi mumkin. Loki! Hech narsa qila olmayman. Yagona do'stimni jonsiz holatda ko'rdim va buning ortida o'sha M nomli odam turibdi.